Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hürmetli televizyon görüşler. İstiklal günlük haberlerimizi görüşenlerine kızgın karşılayımız. Ben Abdullah Yalqın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünyadaki gün tertipte bulup atkan haberlerini huzuruna sunuşturacağız. Qanamsız diqqətinizlər ekranımız olsun. Bu yıl 100 milyard kilowatt tok mənbəsi Xitayğa toşuldu. Atalmış Şinjan gazetinin xabarida bildirilishicha, Xitoy bu yil Sharq Turkistondan 100 milyard kilowatt soatlik tokni Xitoyga to'shib ketgan. Atalmış Şinjan elektr energiya cheklik shirkatining oshkorlashicha, bu yil 23 dekabrgacha Sharq Turkistonning tok manbasini to'shish miqdori 100 milyard 12 milyon kilowatt soatga yetgan bo'lib, bultirqi o'xshash mazgildagidan 40% oshgan. Bu Xitoy tajovuzchilarining Sharq Turkistonning tokini Xitoy o'lkalariga to'shishni boshlagandan buyon Sharq Turkistonning tok manbasini yillik bulang-talang qilib, Xitoyga to'shish miqdori tunji qatim 100 milyard kilowatt soatdan oshgan. İlginççe, Xitoy tajovuzchilari 2010 yildan boshlab Sharq Turkistonning tok energiyasini Xitoyga to'shishga boshlagan bo'lib, 10 yildan beri 92 milyon 80 ming kilowattga yetgan. Bu yil 7 oydan boshlab yana Sharq Turkistonning Sharqiy Jungardan Anxuyga 1100 pilos kilovoltlik alohida yuqori besimliq turaqliq tok to'shish qurilishining tok yetkazish kuchi 6 milyon kilovoltdan 8 milyon kilovattga yetgan. Bu qurilishda bu yil Xitoyga to'shib ketilgan tok miqdori 43 milyard kilovat soatga yetib, Sharq Turkistonning tokini Xitoyga to'shish ko'lamining 40%ni egallagan. Ma'lum bo'lishicha, Xitoy tajovuzchilari navbatda Sharq Turkistonning elektr energiyasini keng ko'lamlik bulang-talang qilib, Xitoyning 20 o'lkasiga to'shimoqda ekan. Xitoy kurashchi aeroplani Tayvan havo sohasiga besib kirdi. Tayvan axborot agentligi CNA'dagi xabarga qaraganda, Xitoy armiyasiga tava bo'lgan 2 aeroplanning Tayvan havo sohasiga tajovuz qilganligini, mazkur 2 aeroplanning Shanshi Y8 tiplik harbiy razvedka va kuzatish aeroplanlari bo'lib, G'arbiy janubdan Tayvan havo bo'shligiga kirganligi bayon qilingan. Havo sohasiga xiloflik qilingandan keyin Tayvan urush aeroplanlari rayonga avatilgan hamda Xitoy aeroplanlariga ogohlantirish bergan. Tayvan doiralari Xitoy aeroplanlarining bu tajovuzchiligini ayblab, Tayvan urush aeroplanlarining Xitoy havo armiyasining qonunga xiloflik qilishining oldini olmoqchi bo'lganligini ta'kidladi. Tayvan bundan 4 oy ilgari Xitoy havo armiyasining Su-35 tiplik kurashchi aeroplanini etib tushirgan edi. Xitoy Alibabaga qarata monopollik tekshirishini boshladi. Xitoyda davlatning eng chong elektronlik savdo shirkati Alibaba shirkatiga qarshi monopollik tekshirishi boshlandi. Alibabaning xo'jayini Mayunning 10-oyning 24-kundagi so'zida Xitoy pul muomala organlarini tanqidlagandan keyin navbatda uning Xitoy kommunist doiralari bilan bo'lgan munosabati jiddiylashdi. Pul muomala vaqt gazetining doklatiga qaraganda, Xitoydagi bozorni nazorat qilib boshqarish organi bugun xalqdan kelgan arizlarga asosan Alibaba shirkatini monopollik qilish bilan ayblab tekshirishni boshlagan. Doklatda bu tekshirishning Xitoydagi bir cho'ng texnik shirkatiga echib etilgan tunji monopolga qarshi tekshirish ekanligi o'tirg'i qo'yilgan. Alibaba bayonotida savdoning normal musofada davom qilayotganligini va tekshirish doirasida nazorat qilib boshqarish tarmoqlari bilan hamkorlashadiganligini bildirgan. Xabarlarga qaraganda, Alibabani tekshirish boshlangandan keyin Hong Kong pay bozorida Alibaba pay chekining qiymati 8% tuvanlagan. Xitoy rejimi Mayunning 10-oyning 24-kundagi yig'inda qilgan Xitoyning pul muomala apparatlari va qoidalarini tanqid qilgan so'zidan keyin kishini hayron qoldiradigan bir qadam tashlab, Mayunga oid pul muomala texnika shirkati bo'lgan Ant Groupning paychak bozorida xalqqa echib etilishini to'xtatib qo'ydi. Agar Ant Groupning paychak bozorida xalqqa echib etilishiga ruxsat qilingan bo'lsa, Mayunning shirkati 34 milliard dollar kirim qilgan bo'ladi va bu shirkatni tarixdagi eng chong xalqqa echib etilgan paychak tarqitishga imzo qo'ygan organga aylantiradi. Junglun advokatlik o'rnining monopolga qarshi turish mutaxassisi Scott Yu mundaq dedi. Eng nachar ahvolda Alibabaga bulturqi setish summasining 10%ga qadar jarimani qo'yilishi mumkin. Xitoy Kommunist partiyasiga tava Xitoy kundalikasining bosh muharriri bu tarixiy voqea haqida so'z qilib, davlatdagi monopollik masalasining jiddiy masala bo'lib qolganligini ko'rsatib, Alibabaga qaratilgan tekshirishning internet sanoatining monopolga qarshi turishdagi muhim bir qadam ekanligini o'tirg'i qo'ydi.
Xitoyning Afg'onistondagi cho'ng josuslik harakati fosh bo'ldi. Kiha axborot xabar agentligining bugungi xabarida bildirilishicha, Xitoyning Afg'onistondagi cho'ng josuslik harakati fosh bo'lib, 10 nafar josus qo'lga olingan. Bu xabarni Hindiston vaqt gazeti tunji qatim xabar qilgan bo'lib, Afg'oniston davlat bexatarlik boshqarmasi Kabulda Xitoyning 10 nafar josusini qo'lga olganligini, bu kishilarning Xitoy josuslik organi bilan munosabatlik ekanligini oshkorlagan. Xitoy josuslarini tutish harakati 12 oyning 10 kuni boshlangan bo'lib, 10 nafar Xitoy fuqarosi Kabul bexatarlik organi tomonidan qo'lga olingan. Bu kishilar terrorlik hujumi va josuslik bilan shug'ullanib, Xitoyning josuslik organiga xizmat qiladi ekan. Yevropa vaqt gazetining xabarida oshkorlashicha, qo'lga olinganlarning ichidagi Xitoyning alohida xodimi Li Yangyang bilan Shahong Xitoyning haqqoniy nomli aloqa to'ri bilan bevosita aloqasi bor bo'lib, uning to'ralg'usidan portlatqich dora va boshqa buyumlar topilgan. Bular Afg'onistonning Kunar va Badaxshan o'lkasidagi Taliban va Uyg'urlar haqida uchur to'plagan. Li familiyalik josus Kabulning g'arbidagi Kart shahridagi uyida qo'lga olingan. U bu yil 7-oydan 8-oygacha Xitoy axborot organi uchun xizmat qilgan. Shahong ismli josus Kabul shahrining Shirpur rayonida restoran ochganligini iqror qilgan. Bildirilishicha, Xitoyning Afg'onistondagi josuslik faoliyati tunji qatim oshkorlangan bo'lib, Afg'oniston hukumati Xitoyning Kabulda turishliq bosh elchisi Wang Yudan qo'lga olinganlar haqida tushuncha berish hamda xalqaro qoidaga xiloflik qilganligini e'tirof qilib, Afg'oniston hukumatidan kechirim so'rashni talab qilgan. Ma'lum bo'lishicha, Xitoy josuslari Afg'onistonda saxta Sharq Turkiston Islom harakati tashkilot modelini qurishni planlagan bo'lib, bu harakatga qatnashgan josuslar bu davlatdagi Sharq Turkiston Islom harakati alohida xodimlarini o'z ichiga olgan. Bu harakatga Pokistonning istixborot organi ISI maxfiy hamkorlashib, Afg'onistondagi Uyg'ur rahbarlarini nishonlagan. İyi Partisi a'zosi Feridun Baxshi parlamentda Uyg'urlarning realligini o'tirg'a qo'ydi. Yangichaq gazetining bugungi xabarida bildirilishicha, İyi Partisi Antalya millat vakili Feridun Baxshi parlamentda qilgan so'zida Sharq Turkistondagi Uyg'urlar uchrayotgan zulmni o'tirg'a qo'ydi. U parlamentda qilgan so'zda yana Sharq Turkistonda Uyg'urlarning ziyonkashligi uchrayotganligini tilga olish bilan birga bir qism Turkiya fuqarolaridan hech qanday xabar yo'qligini ta'kidladi. U so'zida Sharq Turkistonda u tuproqlarni qo'g'dab yashab kelgan irqdoshlarimiz Uyg'urlar o'tmishdan o'ch elishni boshlagan Jahongir Qizil Xitoy rejimining ziyonkashligiga va irqiy qirg'inchiligiga uchramoqda deganlarni bildirdi. U so'zning davomida Sharq Turkiston 300 yildan buyon rahimsiz ziyonkashliklarga duch keldi. Yaqinqi yillardan buyon zulmning ig'irlashishi bilan butun dunyoda buningga qarshi ovozlar yuksalayotgan, Xitoyning irqiy qirg'inchilik qilayotganligi tilga elinayotgan bir paytda afsuski Turkiya Xitoydan qarz elish umidi bilan bu zulmlarga sukut qilmoqda deganlarni ta'kidladi va Vatan partiyasi raisi Doğu Perinçakni ishorat qilgan holda uning ismini tilga olmasdan, hatto bir partiyaning raisi Uyg'ur turklarini bovoq qotili bo'lgunchi terrorlik tashkiloti PKK bilan o'xshash degandek bayonotlar e'lon qilsa-mu, buningga sukut qilindi. Turkiyadagi yurtdoshlarimizning Sharq Turkistondagi tuqqanlari har xil qiyin qistoqlarga uchramoqda. Hukumat bo'lsa o'zimizning fuqarolarimiz bo'lgan bu kishilar uchun hech ish qilmadi. Hukumatga sunilgan iltimoslarmo natijaga erishalmadi deganlarni tilga olib, Turkiyada oilasi uchun da'vo qilayotgan Uyg'urlarni misol keltirdi va ular uchirgan muomalani asla qabul qilg'ili bo'lmaydiganligini bildirdi. U so'zini qizil bayroq va ko'k bayroqqa parlamentning bu sahnasidan salom yo'llayman deb oxirlashtirdi. Doğu Türkistan'da o toprakları beklemeye kalan soydaşımız Uygur Türkleri geçmişin intikamı peşindeki emperyalist Kızıl Çin hükümet tarafından zulme tabi tutulmakta, soykırıma uğratılmaktadır. Doğu Türkistan vahşi bir zulümle 300 yıldır tek başına boğuşmaktadır. Son yıllarda zulmün artmasına, soykırıma tüm dünya ses yükseltirken Türkiye 3 kuruşluk kredi beklentisi uğruna maalesef üzülerek belirtiyoruz ki sessiz kalmaktadır. Hatta bir parti genel başkanı Uygur Türklerini bebek katili bölücü terör örgütü PKK ile bir tutan açıklamalar yapmakta, buna da sessiz kalınmaktadır. Xitoy texnika shirkatlarining Xitoy istixboroti uchun ishlaydiganligi ilgari surildi.
Anadolu agentligining 24-dekabrdagi xabarida bildirilishicha, Amerikaning tashqi siyosat jurnalida Xitoy cho'ng texnika shirkatlari Xitoyga josuslik qilishda muhim vazifa o'taydi mavzuliq maqola e'lon qilingan bo'lib, maqolada Amerika davlatlik axborot boshqarmasining tashqi josuslikqa qarshi turish sho'basining boshlig'i William Ivanina qatorliq yuqori darajalik axborot xodimlarining ko'z qarashiga o'rin berilgan. Maqolada xususiy Xitoy texnika shirkatlarining Xitoy axborot idorasining o'g'irlangan sonliq ma'lumotlarni bartaraf qilishiga yordam berganligi va ularning sonliq ma'lumotlarni Xitoyning bexatarlik va axborot organlari bilan o'rtoqlashganligi o'tirg'i qo'yilgan. Xitoy texnika shirkatlari erishgan yoki o'g'irlangan sonliq ma'lumotlarni har qanday shaklda bartaraf qilishda Beijing rejimi bilan birlikda xizmat qiladi. Bu Xitoyning axborot to'plashiga foydali. Bu sonliq ma'lumotlar Xitoy chet el hukumatlari va dunyoning har qaysi joylaridagi xususiy tarmoqlarda bartaraf qilindi deb ko'rsatildi. Amerika Markaziy axborot idorasining sobiq yuqori darajalik amaldori mundaq dedi: Xitoy josuslik organlari Xitoy shirkatlarini xohlagancha boshqaradi. 2017-yili Xitoy raisi Shi Jinpingning kunsiri kuchayayotgan mustabidligi ostida Beijingdagi Xitoy korxonalarini Xitoy axborot va bexatarlik organlari bilan ishlashga va sonliq ma'lumotlarni o'rtoqlashishga majburladi. Bu ahvol nurg'unlarimiz uchun mushu kunlarda yuz beradigan ishlarning bishorati edi deganlarni bildirdi. Maqolada Xitoy axborot va bexatarlik organlari Alibaba, Tencshun, Baidu qatorli xususiy shirkatlar cho'ng sonliq ma'lumot analiz qilish iqtidoriga ega. Ular Amerika organlaridan o'g'irlangan zo'r miqdordagi uchurlarni bartaraf qilishga va tahlil qilishga buyurilgan. Ma'lumotlar bartaraf qilingandan keyin darhol Xitoy organlariga qaytarildi deyilgan. Mas'ullar bu ahvolning, masalan, Amerika Davlat bexatarlik idorasi NSA va Amerikadagi Markaziy axborot idorasi CIA'ning Xitoy armiyasiga aloqador yig'ilgan 10 yoki 15 petabaytlik sonliq ma'lumotni bir necha kun ichida Google, Amazon yoki Microsoft qatorliq shirkatlarga analiz qildirishi deganlik bo'lganligini va buning imkonsiz ekanligini bildirdi. 9-oyda Amerika Sudi Ministerligi Federativ sud mahkamasiga davlat bexatarligini qo'g'dashni asos qilib, Xitoy shirkatlariga tava ijtimoiy aloqa applari TikTok va WeChatni cheklashni iltimos qilgan va keyin bu applar cheklangan edi. Amerika Federatsiya xabarlashish komiteti 7-oyda Xitoyning fan texnika magnati Huawei va Zhongxingning davlat bexatarligiga tahdid ekanligini aniqlab chiqqan edi. Xitoyning Dalianda virus yuqumi tarqalishga boshladi. Hong Kong xabarlari to'rining bildirishicha, Xitoyning Dalianda virus qayta tarqalishga boshlab, bir qancha kun ichida 39 kishi yuqumlangan. Xabarda qayd qilinishicha, Xitoyning Dalianda virus yuqumi qaytadan bosh ko'targan bo'lib, 15-dekabrdan boshlab hozirgacha jami 19 bemor jazmlashtirilgan. Undan boshqa 20 alomatsiz yuqumlanuvchi bayqalgan. Dalian doiralari 12-oyning 24-kuni buyruq tushirib, hozirdan boshlab shahardagi 5 ko'chani taqaydiganligini, aholilarning to'ralg'usidan ayrilishining qattiq cheklanadiganligini e'lon qilgan. Mazkur buyruq Dalian Jinpu yangi rayonining markazi tarafidan tushirilgan. 5 ko'chaning sirtidagi qo'shni ko'chalardan odam va mashinalarning 5 ko'cha ichiga kirishi cheklangan. Igilnishicha, Dalianda 12-oyning 22-kundan boshlab barliq xizmatchilarga yadro kislotasi siniqi elib berilgan. 3 kundan buyon fuqarolar korxona va organlarning tashabbuskorlik bilan avrishga elish va tekshirishni qabul qilishi murojaat qilingan. 12-oyning 24-kuni soat 12gacha shaharda 3.399.000 kishidan yadro kislotasi avrishkisi elingan. Yadro kislotasi avrishga elib tekshirishni rad qilganlar yuqumning tarqalishini keltirib chiqardi deb qaralib, javobgarlikka tortilgan. Sharq Turkistondagi kichik bolalar ishlashga majbur bo'layotdi. Bugun ijtimoiy uchur vositida tarqalgan sinda Sharq Turkistonning ma'lum bir shahardagi etizlikda 9-10 yoshli bolalarning paxta terayotganlik ko'rinishi ko'rsatilgan. Tajovuzchi Xitoyning jazo lagerlari siyosati nurg'unlagan oilalarni parchalab, millionlagan Uyg'ur bolalarining yetim bo'lishiga sababchi bo'ldi. Oila cho'nglaridan ayrilib qolgan bolalarning bir qismi atalmish Farishtalar uyi nomidagi bolalar lageriga qamalsa, yana bir qismi kichik yoshda turib ishlashga majbur bo'lmoqda. Bundan burunmi buningga o'xshash sin tarqalgan bo'lib, 11 yoshli bir qizning 1 kilo paxtini 1 yuandan teriydiganligi oshkorlangan edi. Tarqalgan yana bir sinda Xitoyning surgun qilishi bilan ichkarida Xitoy zavodida ishlayotgan Uyg'ur yoshining ishlayotgan yerini singa elib turib, o'z dardini shuncha talmirsam uyga ketolmadim, to'zidi uyga qaytish planlarim. Na gunohim bor edi, uyga qaytmaydiganga
bilmedim, bilelmedim deb naqshi aytib tarqatgan. Tarqalgan bu turdagi sinlar Sharq Turkistondagi xalqimizning qanchalik ig'ir ahvolda ekanligini ochiq ko'rsatib bermoqda. Ündidorning mohiyati oshkorlandi. Valkochisi gazetining bugungi xabarida bildirilishicha, Ündidor Xitoyning xalqni ko'zatishida unumli qoral bo'lib kelmoqda. Valkochisi gazetida Ündidor Xitoyning hammali joyda ko'zatish qoraliga aylandi temasida bir parcha maqola e'lon qilingan bo'lib, maqolada Xitoy qo'llanishchan abditali Ündidorning xalqni nazorat qilish, xalqning so'zlarini ta'qib qilib, jazolash qoraliga aylanganligi aniq misollar bilan ko'rsatilgan. Maqolada oshkorlanishicha, Ündidorda pul yotkash, to'lash usullarini ishlatgan kishining har bir harakati Xitoy bexatarlik tarmoqlarining nazoratidan o'tadi ekan. Hozir Ündidorni nazorat qilish andisi kuchayganlik sababidan bir qism abonentlar bu yilning 5ida Ündidor ishlatishdan qochish harakatini qo'zg'agan. Ko'p kishilar Xitoy kommunistlarining ta'qib qilishiga uchramaydigan chet el yumshoq detal supasiga ko'chishga boshlagan. Ammo uzun o'tmay boshqalarni Ündidor ishlatmaslikka undigan kishilar Xitoy doiralari tomonidan chaqirtilib, Ündidordan boshqa chet el yumshoq detalini ishlatishi cheklangan. Ma'lum bo'lishicha, Ündidor Xitoyning xalqni nazorat qilish quroli bo'lib, Xitoy kommunistlarining kishilarning shaxsiy sonliq ma'lumot va aloqa uchurlarini to'plashdagi intayin kuchli qurol ekan. Shunga doirlar kishilarning chet el yumshoq detallarini ishlatishini qattiq cheklaydi ekan. Ündidorning navbatda dunyo miqyosida 1 milliard 200 milliondan ortiq abonenti bor bo'lib, shu sababli Trump hukumati bu yil 9-oyda Ündidor va TikTokni cheklagan edi. Turkiyada bir kun ichida Xitoy virusi bilan qazo qilganlar 256 ga yetdi. 25 dekabr Turkiya Cumhuriyeti Səhiyyə Ministri Fahrettin Koca bir kun ichida Xitoy virusi bilan yuqumlanuvchilarning 17543 ga yetganligini e'lon qildi. Səhiyyə Ministrining ma'lumotiga asoslanganda Turkiyada Xitoy virusi bilan yuqumlandi deb gumon qilingan 201.104 kishi tekshirilishi orqali yangidan 17543 kishining yuqumlanganligi aniqlangan. Növbətdə 3199 kishi doktorxonada bo'lib, bir kun ichida yana 256 kishi qazo qilib, 35511 kishining salomatligi asliga kelgan. Növbətdə Turkiyada Xitoy virusi boshlangandan beri salomatligi asliga kelganlar jami 1,970,803 ga, qazo qilganlar 19,317 ga, kesili ig'ir bemorlar 4,702 ga yetgan. Fahrettin Koca yana ig'ir va normal yuqumlanuvchilarning sonining tuvallishining tadbirlarning foydasini ko'rsatayotganligini va shundaqla doktorxonaning yukini yengillatganligini bildirdi. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mushada oxirlashdi. Atigi xabarimizni ko'rishgacha sizlarni Janobiy Allohga topshiramiz. Shunaqla program oxirida ekran orqasidagi barliq xizmatdoshlarimga ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.